Aytgancha, Zamir aka, dugonamni ham chaqirdim. Yigiti bilan keladi. Компашка bo'lib o'tiramiz, xo'p? Ha, bemalol, kelaversin. Rahmat. Ana kelishdi. Voy, o'rtoqjon, qalaysiz? Assalomu alaykum. Ha, yaxshi. O'rtoqjon, yaxshimisiz? Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi. Yeah, come on. Ha, rahmat, ko'rdim. Yeah. Sizlar tanishmisizlar? Ha, yo'q, birinchi marta ko'rishim bu odamni. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Kechacha oila muqaddas duo qilsin, pocha. Shu gap shu yerda qolsin, a, pocha. Marhamat, o'tiringlar. Tanishganimdan xursandman. Tanishinglar, bular mani yigitim Shahruz aka. Surrendered and gave up. Tanishganimdan xursandman. Pocha, ismingiz jismingizga to'g'ri kelmayapti. Endi sizlar tanishinglar, bular mani yigitim Samir aka. Just let go. Ismingiz rosa размер ingiz ekan, pocha. O'zingizga tushibdi. Samirchik. Biz 4 soat kech qoldik. Shahruz akam hozirgina Dubaydan uchib keldilar. O'zi aslida Dubayda yashaydilar. Dubayda ham. Qaynota olib bergan uyi Dubay deysizmi, pocha? Samir aka ham aslida Istanbulda yashaydilar. Shunaqami? Siz ham Istanbulda yurgansiz, pocha. Mana Shahruz akam vrachlar. 2 yil Germaniyada malaka oshirib kelganlar. Yaqinda Toshkentda shaxsiy ikkita uchta klinikalarini ochyaptilar. Kasb hunar kollejida vrachlik fakulteti bormi, pocha? Bor ekan. Samir akam bo'lsa biznesmenlar. Ikkita zavodlari ham bor. Hammasiga o'zlari erishganlar. Yaqinda uchinchisini ham quradilar. Yomonmi? Zavodda kira qilasizmi, pocha? Had to the weather. Qarang, siz vrach ekansiz. Mana shu boshim og'rib turadi-da. Shu nimadan ekan, a? Ha. Manimcha, g'amingiz ikkita. Aytgancha, mana Shohruz akam BMWda yuradilar. Hozir ham BMWda keldik. BMWni olib kelganingizdan qaynotani xabari bormi? Kerak. Samir akada ham BMW bor, lekin rosa kamtarlarda. Shuning uchun hozir Nexus 3da yuradilar. Kibrni sindirish uchun kira ham qilib turar a. Mana Shohruz akam tilla uzuq, braslet olib kelibdilar. Tanla dedilar, o'zim ham shokka tushib qoldim. Pocha, yana kredit oldingizmi? Voy, ko'rinyapti-yu. Sizga ham olib beraman, jonim. Nima xafa? Samirchik. Страховка, pocha. Chiroyli chiqdinglar kadr. Menga ham tashlab berasizmi? Обязательно. Assalomu alaykum. Menga barbekyu bor a? O'shandan bitta. Ishqilib pulingiz bormi, pocha? Sizniki to'xtamayapti zakaz. Keyin bitta. Man sizlarni bekorga rasmga oldimmi? To'laysizda. Yaxshi o'tiribsizlarmi, aka? Rahmat. Mana shu yerdan to'lab qo'yishdi. Kim to'ladi? Mana kassadan oldi. Pocha, orqada qaynotamiz turibdi. Mariomi? Pocha, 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 pocha.